Dupalaktan dupalaktan tang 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 tang. Assalamualaikum assalamualaikum. Hurmatli muhlisler, bizni YouTube'da kuzatayotgan aziz tomoshabinlar. Sizler bilan görüşüp turganimizdan juda ham xursandmiz. Bejizi xalqimizga tushmagan. Ona bolani tebretar. Shamol bedani tebretar. Qimiz tuyani tebretar. Aybdor aybini tebretar. Qarzdor qarzini tebretar deganlardek bizning kim ayt? Kim ayt? Ayb kimda? Kim ayt degan loyihamizga xush kelibsizlar. Qarsakilar, qarsakilar, qarsakilar. Demak, hurmatli muxlislar, bugungi ishtirokchilarimizni, bugungi studiyamiz mehmonlarini sizlarga tanishtiraman. Marhamat. Xush kelibsizlar. Aka, mashina ochsam ko'rsatuvdi, aka. Aka, bu yerda dard aytilishi kerak yoki dard degan narsa bor-ku, aka. Bo'ldi, tushunarli, tushunarli. Yo'q, yo'q, mana ko'rsatuvingizda aka jalba bilan kelyapti, hal qilib bera olasizmi aka o'zi? Bo'ldi. Kim ayt dardingni ayt dedingiz, to'g'rimi? To'g'ri. Yo'q, tanishtiring mana misol uchun men O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, ning shogirdining qo'shnisining shogirdi bo'laman. Ismiz? Bo'ldi shali, ning ukasining ukasining oldidagi yuradigan Tursunboyning oldidagi Alisher ismi. Alisher, qarsakilar, qarsakilar, Alisher, ikkinchi mehmonimiz demak muxlislar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Xush vaqt bo'ling. Men o'zimni tanishtiradigan bo'lsam, men shunaqa, mana shunaqa insonman, mana shunaqa inson. Bu odamdan yaxshi kelisha olmayman. Chunki men bu odamga puliga yarasha she'r yozganman-da. Ko'p zalba qiladi menga. Yo'q, puliga yarasha deysiz, to'xtab turing. Puliga yarasha deyapsiz. Yoz bering, qo'shig'ingizni qarang. Mo qo'shig'imi? Prost uzr, boshlaydi. Demak, hurmatli muxlislar, birinchi qo'shiqni eshitamiz. Marhamat. Soat 12 telefon qildi, yaxshi idea bor dedi. Xo'p dedim, bordim. Qanaqini oldi bu qo'shiq, bilmayman. Qani? Hop. Kemoq. Daraxtni tagida it ketyapti. Itni orqasida bedana sayradi. Sayrab guli, guldi oldida katta pulli. Nima bu? Qo'shmi shu? Yo, endi eshitingda. To'rtta prashkaga nima berish kerak o'zi? Kerak o'zi. Yo, mana boshlaydi, siz kulyapsiz. Bu kulmang. Bu jiddiy narsa bo'lyapti. Prosta tak bo'lma. Ikkinchi qo'shiqda eshiting mana. Shunday qaradim men bu yoqqa, bu yoqqa emas, u yoqqa. Qarang daraxtdagi tuvakka, tuvakda orqasida g'ayratbek. Nima bu? Nimaga tuvakda orqasida g'ayrat? Qo'shig'i? Yaxshimi? Yaxshi. Chiroyli chiqdimi? Chiroyli ma'noli. Men endi nima qilishim kerak hozir? Men nima qilay endi? Yo'q, men to'yxonaga chiqdim. Xo'sh, to'yxona, diqqat qilinglar. To'yxona. Shunday mana, bu bo'lgan voqea bo'ldi, ilgari kuni bo'ldi, jon aka. Xo'sh, ma'lum edi. To'yxonaga shunday kirdim. Kutib oling dedi, dumr bir bordim. Davrani kengroq, yo mashin yozib bergan mana. Mashin inson yozib bergan. Qani? Davrani kengroq oling, din din din. O'rdaklar cheka chiqib yuboringlar-da. O, to'rdagi it nima qildi? Nima o'ylayapsan? Demak, mashina deydi-ku. Nima o'ylayapsan? Mashinada qo'shiq. Mashina yozgan. Bitta voqeani aytib beruvdim, qishlardagi bo'lgan voqeani. Davrani kengroq oling qo'shiqlarimizni men yozganman, to'g'ri, lekin oxirigacha aytmayapti. Qishloqda it o'rdaklar yurgan og'ringlar deganini men hikoya qilib aytib beruvdim, qo'shiq deb qo'shiq qilib aytdim. Aka, prosta xo'p, mana eshitib turing. Gapiyor mana. Mol qo'shig'i qarang, yilning eng kuchlisi bo'ladi, hit bo'ladi. Hamma ko'rganlar voy, voy deydi. Voy qizlar ko'rsa, a deydi degan she'r. Qarang, mana qo'shiq. Qarang, diqqat qilamiz. Guloyim. Guloyim. Ey Guloyim. Voy dod Guloyim. Ey Guloyim. Boshqa yerga so'z ham bor. Mashida. Yozdim. Mashi. Ko'chada faqat Guloyim. To'xtab turing. Siz ancha sizdan jalba qilyapti. Yo'q, men bu gaplarni tanomayman. Chunki nimaga desangiz, bu gaplari, hamma gaplari yolg'on. Yo'q. O'zi bu odam bilan o'zi bir haftada bir marta ko'rsak. Yo'q, bitta savolda to'xtayman. Siz shoir ekansiz, mana bu qo'shiqchi sifatida sizga jalba qilyapti. Bu qo'shiqchidan boshqa qo'shiqchilarga ham she'r yozganmisiz? Qo'shiq yozganman, she'rlar yozganman. Ular qanaqa? Ular xursandmi? Ular ayni vaqtda sizga nisbatan dilida, ichida, vijdoniylik, insoniylik jihatdan sizga bo'lgan mehrlari qay darajada? Endi unga men javob bera olmayman-da, uni o'zidan so'rashingiz kerak. Men shikoyatini aytib berishim mumkin. Xo'p, bo'pti, mana bitta qo'shiq, men eshitamiz.
şiiri. Qaysi san'atkorga yozilgan siz tomonidan yozilgan şiir? Demek eshitamiz. Sherali Jo'rayevni o'g'liga yozib berganman, demak? O'h, Sherali Jo'rayevni o'g'liga. Eshiting aka, eshiting. Xo'sh. Oq ko'zlaring dog'iga ilindim sen bor. Oq na qadar teran, na qadar ma'no. Bundan qutulmoqlar mushkul bo'lmoq. Qutulmoq istamas hayotim uch kunda. Mashini men yozganman. Qadi, Guloyim, Tuloyim. Qadan keldi? Bu odam kimni chaqirdi o'zi? Mana hozir mana bitta narsa mana aka. Demak, eshitamiz. Qarab qo'ying. Eshiting. Bitta narsani to'g'ri tushuninglar. Muxlislar, mezbonlar, kelgan odamlar, insonlar bir-birimizga bo'lgan mehr oqibat qayerda qolyapti? Voy mana mehr oqibat deganingizga soat adashmasam, bir ayolni borganim esla olasiz, soat kech paytda. Siz kimsiz? Yo, eshitib turing mana. Bordim kech payt, uyga bordim. Borganimdan keyin aytdi, do'st to'g'risida iltimos menga bitta zo'r qilib she'r yozib bersam, do'st to'g'risidami dedi. Do'stlik haqida. Ha, mana eshitingchi bo'pti, eshitingchi. Qani do'stlik haqida? Ey, oshna xafa bo'lmay qo'yaver. Boshlanishida u. Ey, oshna mendan o'sha xafa bo'lmay qo'yaver. Hali bergan pulingni ber. Ey, menga qara, menga sunnat qay ketib o'ryapsan? Pulni ber. Bermasang vobshe kema meni oldim deb. Ye, aka nima bu? Do'stmi bu? Yo, bu aslida bu qo'shiqda rep qilib aytish kerak. Rep. Siz noto'g'ri tushungansiz. Ma'no qani? Yo'q, o'rtoq boshlovchi, ma'no qani? Qana qilib meni oldimi kema, bor ketaver deyapti. Bu inson bu yerga kirganida men tushunganman. Bu inson turlicha, boshqacha ijod qiladigan inson. Balki siz bekordan bekor bu insonni ayblayotgandirsiz. Xo'sh. Yo. Rep. To'g'ri aytdim. Men yoqtirgan san'at usuli bu rep. Rep yo'nalishida qo'shiqlarim bor, yomon yorib olgan qo'shiqlar. Qani, tinglaymiz, baho beramiz. Come on, doy kafana malchini, fona meni hana, fona meni kana meni kana meni sana, shon meni kechon meni, hoyoy degan qo'shiqlarda men yozganman hammasini. Ajoyib. Bu nima deyapti u? Tropaganing itini ovor degan she'r yozib beryapti, aka. To'xta. Hikoya dedim, u men senga. Qumon qani. Qumon qani. Mana musiqasini qarang aka, musiqalari bilan bassalab olib keldi aka. Mana shuni aytasan, keyin senga yana zo'r she'r yozib beraman, bonus dedi. Tropakani itta hit oladi dedi. Ha, bo'p dedi, mana qarang. Dikkin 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 tropa aka, qadasiz, itingiz oling madasiz. Ye ye ye, tropakani suvagini nima? Qo'shaman bu aka, shuni yerib uyiga olib borib, bonusi bilan deyapti. Yo, men so'z to'g'risida she'r aytgan odamni ko'rganmiz, jon aka. To'xtanglar. Eshiting endi aka, asab kelib qoldi. So'z. Bo'l qarayman. Ketdi, ketadi. Nonda ichini yoradi, go'shtlarni ichiga solib, unga so'z soladi. Nima bu? Jon aka, tushuntiring, men pullarimni qaytarib bersam bo'lmas aka. Demak, siz hozir bu insonga bergan pullaringizni qaytarish to'g'risida iddao qilyapsiz. Shunday. Albatta. Men ham gapirishim kerakmi? Albatta. Bu yerda menga ham so'z berasizlarmi? Ishga haqqingiz to'la-to'kis mavjud. Mavjud emas. Mavjud emas. Nega bunday fikr? Chunki uni espas. Espas bo'lsa yozaman shunaqa she'r. Ey, kelmaydi. So'rang. Men qarang, axir sizda ham shoirlik jihatlari bor ekan. Albatta. Nimaga o'zingiz yozmaysiz unda? Pardani ochib yubor degan bunda degan she'rim bor. Qani? Ya to'xtanglar, sizlar hozir nima qilyapsizlar hozir? Eshitamiz. Yo'mi? Siz eshitishga majbursiz. Gapirishim kerakmi? Bo'pti, eshit. Men gapirishim shuncha tuhmatlar qildim, men ham gapirishim kerakmi? Hozir bu vashi jinni ekan bu. Nima deb ichidan to'qiyapti hamma yo'qni? Qista. Ha, ichi xala, qarang, g'alati jinni bu, quloqini qarang. Jinni banisadan kelgan bu. Menga tuhmat qilyapti bu. Sizlar hozir ishonmang. Men qo'shiqlarimni eshitmasiz. Qo'shiqlarimni eshitmasiz. Ma'nosi bo'lsa men aybdorman. Eshiting qo'shiqni. Nega sizlar men orqali meni ko'rsatuvim ustidan kulyapsizlar? Sizni ko'rsatuvingiz ustidan kulmayapmiz. Bu kim ayt, kim ayt? Shuni hal qilib ber, qayt degan ko'rsatuvmi bu? Yo'q, eshitinglarchi, qo'shiq ayting. Yo, sizlar to'xtanglar, oshnamisizlar deyman. Demak, sizni hozirgi so'nga aytmoqchi bo'lgan iddao qilgan she'ringizni yoki qo'shig'ingizni eshitamiz. Salom sinfdosh, salom sirdosh. Bilmaganda bilmaganda. Yo, kelmay qoldi-da, yozib qo'yganlarmi? Yozib. To'xta. Jim. Ana, ko'ryapsizmi? Mashinada turib yozadi bu. Yo. Salom sinfdosh, salom sinfdosh. Qofiyasi bormi? Qofiyasi bormi? Demak, salom sinfdosh, salom sirdosh bilmaganda pichirlab o'rgatgan partadosh. Meni sinfdoshim, dildoshim, yoningga qaytgim kelar, yondoshim. Ko'rdingizmi?
Men de sıraz ikeladı. Siz sağın ömür yoldaşım deyip beyanlasın ahırda. Herkes şehir mi bu? Haa? Ya sizin ahırı kadar çali çıktı. Ömür yoldaşım. Bitti, neyse bulmayın gözü durardan çıkıp gidelim. Kim et, kim et. Bunlar fikrinden kaydedik. Namlı mı görsat o yüzden? Demek siz kadın bu insan gibi olgen iddia oyuncusunu kaydedip olmak için. Kaydedip olmak için ben. Meşe şehir mi benim? Et gibi yedi benim. Kim akı siz Ali, doğru yapırıştı bilesin mi? Albatta. Aşı doğru yapırıştı örgünün içi yaşanır, bu ağzı halatı yapırıyorsun. Albatta benim kalktığımı kalsana kıl yapsın. Bu albatta özgür. Kaç maç kılmayın bizde. Doğru yapırsız getireyim, bu olmasa bana o her kıl anaka numaralı konularını. Bu imaj. Bu kulisler tamamen bizge koyuluyorken talep ve teklifler, onların etiborları bizge bulgen, karatılıyorken tekliflerini biz inobatki olgen oldu. Kullas, bu kürsatu fırsatu meseken bu. Eski oturup durayım meşin, meşin niye beni yok lan? Meşin uzayla. Bitti boşu kayıt verelim ha. Çırağı yıkılır bu kulisler için. Elbette doğru çünesle de yemek. Demek, biz ne? YouTube'da kuzatıyorken aziz muhlisler, unutmayınlar, şu insanca avaz verinler. Hiç kim görmedi, komentariyem kılmedi. Kaldırınlar bu insanın geleceği ve olayotken bu konsert, klip, toy koşuklarına havalı edin. Yaptı da bu. Yo, siz yaşı boluyken sizi. Mana, yaxshi bo'l ekan. Bu ko'rsatuvdan yozimiz gapirdi. To'g'ri. Gaplasha olamiz. Odam gapirayotganda mana bunday boshlash. Assalomu alaykum, assalomu alaykum ko'rsatuvimizning kuzatayotgan YouTube muxlislari. Kim ayt ko'rsatuvimizga to'zda pala sona deish kerak. Deish kerak. Mana hozir yaxshi gapirdi. Mana masalalar ham bo'ladi. Qani almasa? Gapir kimiga? Buni iltimos qilgan to'ylarda albatta kallani ikki marta qimillatib rekord kerishganman. Kabir, boshlaydi. Dan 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 dan. Yo yo, aha, come on baby, aha, fuck on the lazy, yo yo, yo yo, yok yok, başarınca ayağım yok, kozonga yok, au, koy dileme, kulağında pitin bomb, yo yo, çak begül hat, come on, çıkara koli, yüz son pul ge, aha, ol demok ne sotem, Oylama küyüme. Oylama küyüme, hayal hatırınca keltirme, yanında mı unutma, kalkın senge tanem konuksa da menden uzaklaşması, ben uzaklaşıyorum. Davul tutup oladı başına kadar, uzur aşın çün mü? Elbette, cüde. Bu sayıda olmayayım ben. Rahmet. Yaz verim ben şun çün, şiirler yaz verişi mümkün, lakin. Koşu kayıtı almayayım ben. Rahmet, cüda acayip mazmunli kürsatı buldu. Gelgen muhlislerimiz ge, kattakon rahmetli ayıp kolamız. Demek, hürmetli muhlisler bizim kürsatımızdan, şubu dargahtan hiç kim narıza bulup gitmegen. Biz gelgen şubu insanların albette, onların dostlikke çakıramız. Siz, kengi icatlarınızda şubu insan bilen şiirlerini birgelikte yazıp, qo'shiqlarni bastalab ijro etib, muxlislar uchun ajoyib qo'shiqlar yaratishingizga ishonamiz. Albatta. Albatta. Do'stlik bu mehrda. Do'stlik bu hamjihatlikda. Do'stlik bu do'stlikda. Demak, lekin mashin inson yozgan qo'shiq bittasi yo'qotdi. Xo'sh, demak, ko'nglingizdan joy olgan qo'shiq muxlislar uchun. Qayna jonim, qaydasiz. Arzandamsiz, qaytasiz. Siz hayot, bu dunyo. Xotinimni qaytarasiz. Ajoyib. Dardli. Majetim yo'q qoldi. Dardli. Demak, bizning ko'rsatuvimiz orqali do'stlik qo'lini. Asher uchun aka, men siz biluvdim, ichki yo'lingiz shuning uchun yuragidan chiqardim. Aka, lekin zo'r bo'lgan. Lekin yaxshi bo'lgan. Lekin mashheringiz aka siz yopib turibdi. Itlaringiz qopib turibdi. Bo'pti, mayli, yarashtirib qo'ying bizni. Yarashinglar. Keyingi ko'rsatuvlarimizda yangidan yangi insonlarni, sababchi bo'lgan insonlarni kutib qolamiz. Barchangizga do'stlik yana bir bor muborak bo'lsin. Rahmat. Ko'rishguncha. Rahmat sizga. Ishlaringizni rivoj bersin. Bo'ling, siz sadur bo'laylik.